Assalomu alaykum, ledilarim. Hammanglarga xayrli kun. Man har doimgidek bugun offlayn darslarimizni navbatdagi darsimiz bo'lyapti. 8-darsimiz. Hamma qizlarimizni sog'lom bo'lishga уже kirishib, уже natijalarni olishyapti. Hozir sizlarga lavhalar ham qo'yib boraman. Storylarimni kuzatishda davom etinglar. Offlayn darslarimizni ham boshladik. Qizlarim joy-joyida mana. Mushaklaringiz ishlayotgandan-da bu. Mana bu mani joyim.